Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Mana bugun biz 2025-yil 21 sanasida Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida Olqortepa fermer xo'jaligida Akram akamizning dalasidamiz. Bu yerga sabzi ekish jarayonlarini olib boryapmiz. Taxminan 1 gektar 20 sotix joy. Similis firmasining Abraza urug'idan 100 ming dona. Takisit firmasining Prominence F1 urug'idan 600 ming dona. Keyin qolgan qismiga mahalliy urug'dan ekyapmiz. Mana sheriklarimiz bilan birga. Hozir